odam bor ekan. Odamlar borib sizni dilingizni og'ritganman, sizni g'iybat qilganman, boshqa qilganman desa ham, o'tgan ishga salovat endi deb berdi. Haqiqiz bor edi menda, kechirib qo'ying desa ham, o'tgan ishga salovat deb. Shu odam vafot etibdi. Vafot etsa, bitta yaqin do'stini tushiga kiribdi. Jannatda yurganmiş. Jannatda sayr qilib yurganmiş. Qanday bu martaba bilan kirdingiz desa, Allohni huzuriga kelib uchrashganimda, "Yo Rabbim, men shuncha gunoh qildim, shuncha sani yo'lingda siyon qildim, qildigan ishlaringni qilmadim, qancha gunoh qildim" deb gapirayotdim Alloh. O'tgan ishga salovat. O'tgan ishlar o'tdi. Dunyo hayotida qana bo'lgan bo'lsangiz, kechirimli bo'lgan bo'lsangiz, biz ham sizni kechirdik degan ekan. Dunyoda qana bo'lsangiz, dunyoda ham shuna bo'lar ekan, Alloh marhamat qilar ekan.